O'rtoqlar, Norinda rang baranglik ko'p bu yerda ham. Zo'r zo'r qiziqarli mashinalar bor, xudo xohlasa. Bismillah, boshlayveraman. Qaranglar, kombi ichlari ham zo'r ekan. Aravasi bilan документальный ikkalasi ham, aravasi ham. Mana orqasida UAZ бортовой zo'ri bor ekan. Chiroyli nima ekan. Lassa bo'lma holati zo'r. Keyin обзор lar qildik. Mana Gazel ham bor. O'tgan bozor обзор qildik-ku, o'tgan videoda, lekin qaranglar. Ha, ko'p oz ketib qoldi. Mana bu yerda зайчик bor ekan. Xudo xohlasa zo'r yevro salon kelishtirib beraveraman deyapti mana chiroyli qilib mana. Hayda Volga ham bor. Xullas rang-baranglik ko'p bo'ldi. Zo'r video o'tkazmasdan ko'rasizlar mana. Har xil mana bu yerda ham pikaplar bor ekan chiroyli qilib. Yaxshi video bo'ldi. Assalomu alaykum avtoshaharliklar. Bugun 1-may, payshanba, Norin mashina bozor turibmiz. Mana shu ko'rgan videolar qiziqarli, manfaatli bo'ldi. Sizlardan ham sotiladigan mashina texnikalar bo'lsa, tepada raqamlar chiqasizlar menga. Ancha odam ishini bitirib sotib tashlabdi. Ming minglab odam ko'radi, o'rtoqlar, buyurtma chiqarib beramiz. A. Shu Telegramimiz bor, obuna bo'lib qo'yinglar. Aktiv dehqonlardan so'ragan ko'p. Aka haligi arzon arzon buyurtma beryapti, aka ham chiqaryapmiz. Telegramga o'tib, kuchukcha chaqirib obuna bo'lib qo'yasizlar. Zo'r video bo'ldi. Maza qilib, boshlab ko'raverasizlar. Ketdik. O'rtoqlar, qaranglarchi, xudo xohlasa Norin mashina bozorida ham pichoq qilinadigan bir yaxshi, xudo xohlasa, nima deydi, nimalar bor. Volgalar ham chiqib qolibdi. Sizlarga endi обзор qilib ketmasam bo'lmaydi. Volga, Moskvich, xullas chiroyli qilib обзор qilamiz. Boshlayveramiz. Hop, Volga pikap bor ekan, xudo xohlasa 31 029. Yili nechi aka? 96-yilgi Volga bu yurib turgan, o'zingiz minib turgan mashina, pikap. Ko'ringlarchi, nima kamchiligi bor aka? Nima kamchiligi bor aka? Yo'q, minish kerak, pul topish kerak shu. Pul topish kerak. Kamchiligi yo'q. Metani bor aka. Metan bor. Metani bor. Nechta? Yuztalik metani bor. Yuztalik temir metan. O'rnigacha yuk olaveradi. 2,5 tonnagacha. Oh, gazel bo'lib ketyapti. Baquvvatmi shunaqa aka? Yashang. Linoleumlari bor ekan mana, сиденья lar, обшивка lar, salonlarimiz. Salonda расход yo'q ekan aka. Mashinada katta расход yo'q, xudo xohlasa aka. Umuman расход yo'q. Umuman расход yo'q. Ballonlari ham yaxshi ekan. Xo'p. Nechiga necha bu? 2.10 bor a? 2 metr 2 2.10 bor a? Nima armatura tashlaydimi? Yog'och nima bo'lsa tashlaydi. Tashlayveradi. Yashang. Sement, shifr. Sement, shifer. Qayta jihozlab bo'lgan a dokumentlar. Dokumentlarni qayta jihoz bo'lgan, ha, любой hujjat bo'laveradi. Ramalari ham baquvvat xudo xohlasa. Ramalari- 2,5 tonna yukni tekis yo'lda olib ketaverar a. O'rniga ikki resor qo'yilgan. Oba, aha. Balon ko'tarib ketsa bo'ldi, deng. Oldini oching, oldini. Oldini oching. Qaydan tortiladi? Qattiqroq torting, bitta qo'lda torting. Bu рисовка mi bu? Yo'q, resor emas, tortadi, ochadi. Hozir tortsam ochilmadi, qo'lda ochyapsiz. Yo'q, qo'yaveradi. Ha, xo'p. Так. Mana qo'llari yaxshimi aka? Bozorga tayyorlamabsiz mashinani? Motorlarni yuvmabsiz shekilli? Yo, yuvdingizmi? Dehqonmiz u. Dehqonlar bilan. Akkumulyator zo'r ekan a? Yangi ekan. Qishda qo'yilgan, qishda. Aka kamchilik yo'qmi? Motor olgandan keyin mana aytib bunaqa edi ya demaysiz. Yo'q. Xudo xohlasa. Endi temiru necha pul deyapmiz aka? 2,5 ming kami bor deyapmiz. 2,5 ming kami bor. Hozir birortasi bir naqd pul berdimi aka? Bunchaga sotasanmi dedimi? Endi har xil so'rashyapti. Bozor. Aka shishtir puli bor mana. Ikkining pastida bitadi. Yo'q, ikkinchi pastida bitmaydi. Bitmaydi. Ikkidancha teparoq. Ikkilanchi qo'shsa ketadi, a? Xudo xohlasa. Mabodo endi bo'ladi aka, bir 5-6 so'm yetmay qolsachi. Bir berasiz. Bir oy yarim oy. Bir oy yarim. Beraveramiz. Hop. 93lik 910 44 38. Ismingiz? Ravshanbek. Ravshanbek aka deylar. Shu yerdamisiz aka? Baliqchidan. Baliqchilar shu yerdan akalar. Bozoringizni bersin aka. Rahmat. Ovolinglar, o'rtoqlar. Metani 100 talik temir. Geva urilgan. Hamma yoqqa ruxsati bor. Документально. Так, mana Moskvich kimniki edi? Yili nechi buni? Yili nechi buni? Yili. Egasi qani bir boshda bilay aytadi. Hey, orqamdan turasiz, sizni olmayman. Orqamdan turasiz. Ketgani yana ham mos turibdi. Yili nechi buni? 89. O'zingiz minib yurgan dehqonimisiz? Dehqonchilik. Ha, yashang. Shunaqa. Nima uyalasiz? Xo'p. Nima kamchilik bor mashinada? Kamchilik yo'q, yo'q, yaxshi. Hamma yo'q yaxshi. Nech pul deymiz? Kelishtiring, sotilib ketsin. Bo'ladigan netib qo'ygan bo'lsa. 13 million deymiz, kami bor chapchi. Menga qarang. Shu turishigada misol kamchilik 10 million pastga yetadimi, yetmaydimi? 11 million beraveradi. 11 million beradi. Bo'ldi, qani. Gazi bor a? Chayon starter ekan, o'rtoqlar. Motorlari yaxshi ekan, xudo xolasa. Akkumulyatorlari ham mana zo'r ekan, a? Так. Mana alyuminiylari bor. Salonlarimiz yaxshi. Rasxod yo'q ekan, katta rasxod yo'q. Kichkina bagajligi bor ekan. Yomon yo'llar ekanlar, a? Tak. Ishdan kelibsizlar-da, ha? Nechtalik bu? 80 talik bor, a? 90 talik. Lekin 23 ekan. 90 talik. Sotgan olibsizlar? Xo'p, ha. Sostenasi yaxshi, podkrillik bo'libdi ballonlari. Nimadan ayt? Ha? Bu yoq sotmaydilar shekilli dangal. Qochib ketyaptilar, nomer deb aytyapti. Xo'p, yili nechi? Ha, 95lik ayting. 95lik 834 83 82. Ismingiz nima? Jamshidbek. O'ndida javob berib turing. Dokument joyidami? Yangi texpasportdami? Bozoringlar. Через gaplashamiz deydi. Yili nechi buni? 90. O'rtoqlar, Moskvich. Siz dehqonlardan bu ham, ha? Kamchiligini ayting. Ya, nima kerak, kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q, xudo xolasa. Dokument joyida, o'zimiz nomimiz. Patkinlik bo'pti. Endi kamchiligi ballonlari o'rtacha ekan aka. Xohlasanglar almashtirib, xohlasanglar yurib turaveradi. Jigilovskiy vakuumli tormoz, motorda ishi yo'q, ha? Motorda, mashinani turishida ishi yo'q, xudo xohlasa. Ha. Xudo xohlasa. Salonlariga sal qarov kerak. Kamchiligi yo'q deb turib, sekin sekin salonga qarab kerak, nima? Sekin chiqyaptimi? Yaxshi, bitta chexolni almashtirib olsak bo'ldi, yaxshi ekan o'zi. Chexol ekan, bitta yangilab olsanglar. Eshigini rost tutib olish kerak demaysiz? Yo'q, yopiladi, yopiladi. Yo'qmi? Yaxshi. Xullas, o'rtoqlar oladi buni ham, to'g'rimi aka? Endi haligi most, korobka, motor yaxshi, xudo xohlasa. Benzinga ham, gazga ham yuradi. Gazga ruxsat bor, yangi texpasport. Benzinga ham yuradi. Nechta bu gaz? Nechi pul narx? Narxni ayting, bitta yoraylik narxni. 13 kami bor deyapman, 11 ga beraveraman. Bu ham 11. 10 ga bering uchi. Biz obunachilarga jicha tushib bermaysiz. Vop, telefon raqam bering endi. 99lik. 99lik 084 084 40 42. 40 42. Ismingiz? Murobbek. Muhriddin taglari yaxshimi? Suvorka tegmagan. Suvarga tegmagan. Bozoringizni bersin a. Telefon qilib olib. Yangi texpasport a? Xo'p, siznikimidi bu aka? Xo'p, 30 burun состояние si ko'ringlar, mana tikka bo'lib turibdi. Xudo xohlasa zo'r ekan. Yili 99. Yil. Bu простой motor. Aka краска sini aytingchi. Краска освежить, ana usti. 571 nomerni qo'yishibdi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning tug'ilgan yillari nomer taqab qo'yishibdi, gap yo'q, Alloh rozi bo'lsin. Xo'p. Так. Nima kamchilik aka 31 da? Yangi motor bor, обкатка da. Motor yangi bo'ldi, mashina olib ketgandi. Mana salon holatlari, bu родной o'ziniki, to'g'rimi? Oynaklar мясорубка ekan. Linoleum bor. Holatlari yaxshi aka. Signalizatsiyalari pulti bormi? Pulti bor, kamerasi bor. Задний вид kamera, video registratori bor ekan o'rtoqlar mana. Orqa сиденье lar ham yaxshi ekan, sifati yaxshi ekan mashinani. Endi tekshirib olasizlar. 99-yil bo'lganmi mana o'zi mashina aytib turibdi-ku. Chiroyli. O, Damasga Damaslab qo'ydilar bu. Nechta 80 tami? 80 ta temir. ГБ urilgan a? Gebasi bor. ГБ si bor. Yaxshi, bekitingchi, bir orqa вид ini ko'rsataylikchi. Ana, ko'ringlarchi. Taglari уже Чайка мост, ha? Чайка мост o'zinikidan oldin endi ochib bersangiz bo'ldi aka. Aka, qayerda удар i bor aka? Удар yo'q. Удар i yo'q. Yaxshi. Hop. Katta akkumulyatordan ekan. Yangi akkumulyator. Aha. Chayon starter qo'yishibdi. Motorda ishi yo'q a, xudo Motor xohlasa. yangi обкатка. Lekin o'rtoqlar yaxshi, состояние si zo'r ekan. Pulini kelishtirib bersalar bo'ldi bu yog'i. Olib turib maza qilib minaveradi inshaalloh aka. Xo'p, aytingchi, nima deymiz aka? Kapotni bekiting. Ha, gapirdim. Gapirdim. Assalomu alaykum aka. Kecha videongizni ko'rib ko'rdim, bugun sizni ko'rib. Rahmat aka. Aroniya nima bor? Zaychitmi? Bo'ldi aka, chiroyli qoladi. Aytingchi, 3 ming so'rayapmiz. Siz ham 3000 demang, bir sotaylik mashinalarni. Sotamiz, 2700 bersa sotib yuboraman. Oy. Bir 2,5 ming dirmikinsiz, bitta tushib beraman dirmikinsiz deb mo'ljallab turuvdim ha. Ha? 2700 yaxshi. Yaxshimi? O'tgan yili yaxshi edi, bu yil pasayib ketdi aka. Mayli, bozoringiz bersin, 3 kam bor. Kelishtirib beriladi xudo xohlasa. Dokument joyida, mashinada расход yo'q xudo xohlasa. To'g'rimi? Генеральный beradi. Генеральный beriladi. Bering telefon raqam. Telefon raqam. 93lik. 93lik 912 912 68 68 00. 00. Ismingiz? Akatullo. Akatullo, ha? Akatullohni mavjud qilaversa, dokument joyida. Dokument joyida. Bozoringizni bersin, ha. Xo'p, mana bu yerda 31 105 kelibdi. Зайчик dan hozir ko'rasizlar. Xudo xohlasa. Bir вид ini bir ko'raylikchi. Mana. Holatlari yaxshi ekan. Xo'p, salonni bitta ko'rsatsak, bu yevro salon. Yevro зайчик ka qiziqqanlar bo'lsa, ko'ringlarchi, yevro зайчик 209 ming yurgan. Mana. Состояние si yaxshi. Har doim kelib qolib telefon qilaman. Состояние si zo'r. Salonlar. Assalomu alaykum amaki, yaxshimisiz? Tizimisiz? Charchamang. Ha, bo'ldi aka, rahmat. Так. Ana, salonlarimiz o'ynaydi электронный. 2 2008 mi bu, nechi bu? 2009. Arava tortmagan, ha? Faqat shu ishga borib kelgan, mana shu запчасть do'koniga yetib ketgan xolos mashinasi. Ha. Ya'ni 100 ta bu, ha? Ha, 100 ta. 100 ta temir gaz bor mana. Yaxshi. Hoji buva, nima qilamiz? Chiroyli qilib sotamizmi? Nechi pulga berib beramiz? Bitta aytingchi, bitta narxni. Qo'y, nimaga aytasiz? Ketdi. Bu yoqqa o'tib shu salon ko'rsatib olay. Oynalar elektron ekan, ha? Yurganimiz 209, shu halol, ha? 209 ming yurgan ekan mana. Bitta chiroyli narx ayting, bo'ladigan ayting, sotilib ketsin inshaalloh. Keyingi bozor chiqmang. 4000 kelishiladi. Sot краска si qanaqa endi? Shunda og'amlar. Qancha mindingiz endi, sir bo'lmasa? 3 yil mindingiz. Aka, краска sini bilmaysizmi? Ikkita yerda пятно si bor, o'sha naryoq ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan ikkita yerda пятно lari bor deyapsiz. Tekshirib olaverasizlar hop. Ko'rsatib olaverasizlar. Так, endi bekitib qo'yibman, ha. Ichidan tortib yuboringlar. Hali yopganimni bekilib qoldi. Mana o'rtoqlar, 3 litrdan boshlaylikchi. Mana yopilaverganda shunaqa bo'lganda, singan. Shunaqa удар i bo'lmagan shekilli, yo bo'lgan. Xo'p. Burchaklar. Ko'raverasizlar. Bu rul gidravlika. Hop, ЗМЗ плитка motordan, ejektor o'rtoqlar mana. Kamchilik yo'q motorlarda? Ruli ham yumshoq bo'lsa kerak ularga. 4000 deyapsizlar. Ishlar puli bo'lsa aka, 3,5 yo bitami yo'q? Bitadi, Bitadi. bitadi. Mabodo bir 2,5 2 puli bo'lsa variant qilib berasiz. Bo'laveradi variant. Devoga barter ham bo'laveradi. Bor ekansiz mana. Barter ham qiladi. Bering telefon raqam aka. Xo'p, 77lik. 77 Xo'p, 253 253 93 93 26. 26. Ismingiz? Kimsalar aka? Kimsalar aka deb murojaat qilasizlar. Shu yerdanmisizlar? Ha, yo'q, Ulug'nor tumanida. Shu yerdan ekansiz. Ulug'nordan ekan. O'rtoqlar, зайчик ni yaxshisi Yevrosdan mana variant ham kelishamiz deyapti. 3,5 yo kelish telefon qilsin. Xullas, telefon qilsanglar sotamiz. Barter ham bor, turidan kelishamiz. Dehqon o'zinglar 3 yil min Ha, o'zimiz 3 yildan. nomimizda, Hojatxon nomida. Dokumentlar muammo yo'q. Bor, dokumentda muammo. Hamma Generalni beraverasizlar. Beraveradi. Bozoringizni bersin aka. Rahmat. Rahmat. Так. Qaysini? Kallab tushdimi? Maza uxlayotgan ekan, olib ketdim buni. Olib ketdim. Ma'lum ma'lumotdan nima qilib qo'ydingiz? Ha? Aka, men tushunmadim. Noyabrda 4000ini beradi deb yozganmisiz? Ha, 2000 oldindan bersa, qolganini noyabrda. O'rtoqlar, ha, o'tgan videoda ko'rsatdim. O'tgan videoda ko'rsatdim. Gaz 53 89-yil, naqd pulga 5300 kelishiladi, aka. Kam bor. Variantga bo'lsa bir 6000 ga berib yuboraman deyapsiz jami. 2000 bersa 4000ini noyabrgacha Silo sezonda olib bemalol beraveradi. Beraveradi. Xo'p. Ayting, gazi nechta bu? Gazi ikkita yuztalik. 200 ta. Xo'p. Ramalari butun, samosval, Samosval. Joyida hamma yo'g'i. Техосмотр larni kecha bostirib qo'ydim, gazlarini, aktlarini. Motorlari 1 gram yog' yemaydi, qizimaydi. Bitta aybi ballonlari российский o'rta holatda. Qolgan hamma yo'g'i zo'r. Orqa лапа balon, oldi kartoshka deydi, nima deydi? Oldi Xitoy, Oldi Xitoy ekan. Aha. Orqa российский. Xo'p. Orqa российский. O'rtoqlar, telefon raqami ayting o'zingiz endi. 93lik 93lik 155 155 07 15. 07 Yana 15. bittasi bor. Ayting. 99lik 99lik 328 328 82 80. 82 80. Aka, motorda ochmadik, ishi yo'qmi? Motorda ishi yo'q. O'zimni nomim. Ramasi chiziq piziq, сварка, a? Silindr ikkitalik a? Silindr ikkita. 130 ga bo'lgan. 130 ga yo'q. Endi tashkil qilamiz. Ha, ismingiz nima? Bekjahon. Bekjahon. 93lik 155 07 15, 90lik 143 07 15. Telefon qilinglar. Variantga ham 2000 pulinglarga minib ketaverar ekansizlar. Bozoringizni bersin aka. Rahmat. Gazelni ham oldingizmi? Ha, 2007 edi. Заводской. Ha, плитка motor ekan. Так, yana nima edi bu? Ha, добавка radiator bor ekan. Hop, chiqdi. Qo'yib bo'lgan, endi qo'yaman. 1-2 kunda montaj qilib chiqamiz. Hali sheriklaringizdan so'rab-so'rab ma'lumotlar yig'ib oldik. Nech metrlik bu? Bu 420 uzunligi aka. To'rttami? Gaz ballon to'rttalik ekan, a? 50 talik. 18 kuba. 18 kuba. Bering telefon raqam. 33 33lik. Aha. 109 109 12 12. 12 12. Ismingiz? Avazbek. Avazbek aka, siz ham variant qilib berasizmi? Bu aka, narxi. Ho'p. Qancha dedingiz narxini? Narxini 8,5 berdik, kelishtirib beramiz aka. Kelishtirib beramiz, a? O'rtoqlar, o'tgan videoda menimcha yo endi chiqay bo'lsa ko'ringlar, mana shu gazel ham bor. Bir batafsil yo qarang, rama butun, a? Butun hammasi. Necha metrli dedingiz uzunligini? 420. 420. O'ziniki, bu kuzov. O'ziniki aka. Nikelni boshqacha ekan, a? Ha. Bozoringizni bersin, a? Так. Mana mashinalar ham sotilarmikan? Так. Moskvichlardanmi? Sotilarmiki? Bayda nima qilyapsiz? Ha, mana bunaqa bormaysizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Oladigan kelaverading, ha? Yili nechi bu kombini? 87-yil. Birorta chirigi yo'q, aravada ham Chirigi yo'q? Xo'p. Boshqa butun родной. Родной butun. Korobka Volga, Satran Volga. Korobka Volga, Statran Volga. G'ibasi bor ekan. Bir minutga kelavering aka. Обшивkalar, salon родной shekilli aka. Salon qaranglar, o'zini sidinalari. Ana. Mashina zo'r ekan. Mashina tortishi yaxshimi aka? Mashina benzinda Aka. yurgan, yaqinda gaz qo'ydi. Xo'p, aka. Bitta narxni aytingchi, dokumenti bormi? Aravani ham dokumenti. Bitta narx ayting, sotilib ketsin. Xudo xohlasa 30 ga o'tib beraman. Ikkovi. Komplekt, ha, komplekt. Arava 30 million so'm kelishtirib beriladi. o'tib beraman. Balon olmas ekan, xudo xohlasa. Balonlar yangi hammasi. Ko'pinchani olib qo'ymabsiz-da. Chiroyli turadi aka, mana olib qo'ysangiz mana. Yo, endi bozorga keyingi safar olibsiz, ana shuni olib qo'ysangiz. Bo'ldi, bo'ldi. Родной чётко turadi aka, endi men sizga maslahat. Xo'p. Gazi nechta buni aka? Gazi 75 ta. Temirmi? Gba urilgan, yangi texpasport. Nechiga necha aka bu? Arava nechiga nechi? Bitta Moskva. Izidan yuradimi arava? Ichi enlik ana bor. Oy, vo, resorlarni ham qo'yibdi, baquvvat aka haqiqatdan arava. Yukka ancha yuk solib qoldi, bu mashina tortsa bo'ldi, a? Vazda turadi. Yo'q, a? Endi kontraktga pul kerak. Kontraktga. Hammamiz bolamiz, chaqamiz nima? 4ta mol sig'adi dedingizmi? Katta moldan 4ta sig'ur. Taglari mana poldan qilib. Dokumentlari bor ekan. 30 million so'm kelishtirib beraman deyaptilar. Kapotlarichi aka, men ochiq-a? Hamma yo'q. Ha, pultli shunday borib bossangiz bo'ldi. Bismillah. Qani. Xo'p, Volgani starteri dedingiz. Aka, bu Abdulla qayerdan kelyapti? U yog' oqib ketibdi. Yo, u nimaniki, mana u. Ha, mana undan tushibdimi? Ha. Maptol yemaydi mashina. Motor atak zo'r, ha? Zo'r. Xo'p. Aravani ussangiz 100 dan tepaga chiqaveradi mashina. Xo'p, aka, bu yoqqa keling. 30 million demangda, shayda bitadimi? Generalni berasizmi? Beraveraman. Kelishtiring, sotilib ketsin aka. Aytyapman uka, 30 million kam bo'ladi. Sotmaganingiz qancha bo'ldi? 26 ham qilishdi, 25 ham qilishdi, endi puli yetib yetmaydi. Bunday qilaylik aka, misol uchun menga kombingiz yoqdi, kombingizni olaman desa, sotaveramiz. Bo'laveradi, ya. Rashad bilan sotaveraman. Necha pul deymiz kombini bir? 20 millionga o'tib beraman. Kelishtirib beringlar. Bering telefon raqam. 94lik. 94lik. 603. 603. 08 28. 08 28. Ismingiz? Muhammad Akramjon deb nima qilib o'g'limniki. Telefon olib yuribmanda. Akramjon, nechi pulga berasiz? Kombi bilan arava bor ekan desanglar bo'ldi. Bo'laveradi. Ikkovini dokumenti zo'r, mashina ishga tayyor, metani bor, hamma yo'g'i bor. Taklari ham butun mashina. Chilik-pirigi yo'q. O'zini olaman siz 20 million kam bor, arava ham 10 million kam bor. Bo'ladi-da shunda. Bo'laveradi, hisob. Bozoringiz bersin, ha. Tak. Ayda UAZ Bardoy kelib qolibdi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Endi uzr, biroz shoshmay olyapman. Sal sizlarga ma'lumot bo'lsin. Yili necha aka buni? Yil 88. 88-yil UAZ, lekin yiliga qaragan состояние si yaxshi, ha aka. Ezilma, yaxshi. Ezilmagan, yaxshi. Bu kabina o'zinikimi? Bu заводский mi, kesib tayyorlangan? Yo'q, заводской bu. Ha. O'zi shunaqa bor, kabina jicha orqaga pasaygan, nimaga? Yo, shunday bo'ladi. O'zi shunaqa. O'zi shunaqa. O'zi shunaqa. Xo'p. А так, mashina zo'r. Ha, mashina zo'r. Salonlari, ha, salonlari ham чёткий ekan, сиденья sini qaranglar. Lyuklari ham bor ekan. UAZda boshqa UAZda lyuklari yo'q ekan. Kobalt yo'q narsa bor ekan, beradi. Ayt. Ana. Lyuklargacha bor. Ishlardi aka. Ha, rozetkalar ishlaydi, ha? Qani endi buni kelsak, ramasiga ayting, rama nima ekan? Сварка parkasi yo'q, ha? Tadrisor rozetkalar. Korobka, morobka hech qayerda. Korobkada ishi yo'q. Mana o'sha haqiqiy Lassa Transway balon, ha? Qimmat balondan bu ham. Xudo xolasa yumshoq. Bu заводской kuzov. Eng qizig'i bu ochilar ekan yonga shekilli. Alohida ham ochiladi. Ana. Taxta kuzovdan o'rtoqlar mana ko'ringlarchi, состояние si menimcha yaxshi ekan. Olaveradi, minaveradi, xudo xolasa aka. Tayyor ekan. Mana ovolinglar запаска largacha bor, фаркоп ham bor, mana taglari, ramasi butun bo'lsa, metani bor bo'lsa, motor 21 mi 24 mi? 24. 24. 24 motor bo'lsa, Ham yaxshi, расход yo'q. Balonlar zo'r ekan. Bir ikki yil xudo xolasa. Arzon. Aka, kelishtiring, sotilib ketsin. Kelishtiringchi narxini, sotilib ketsin. Narxini aka 40 million va 35 millionga beraman. 40 million deb turibsiz bozorda. 35 bersa minib ketsin. Minib ketaveradi. 20 million puli bo'lsa-chi? Varianti yo'qmi? Yo'q, variant. Hozir variantga keldi, o'ynama. Ha, variantga bermayapsiz. Demak, mashina yaxshi baholaydi. Mashina yaxshi. Ishonchli, garantiya. Xo'p. Bering telefon raqam. 99. 99, hop. 766. 766. 52. 52. Ha, 88. 88. Ismingiz? Fathiddin. Fathiddin aka deb murojaat qilsa, Namangandan ekanlar. Xo'p aka, kardanni qo'shib berasiz-da, oldi bormi? Kardan yo'q, lekin ishlayveradi. Ha, kardan qo'ysa ishlaydi. Kardanim yo'q, lekin qo'ysa ishlaydi deyaptilar. Bozoringizni bersin aka. Dokument joyidami aka aytganchilik? Ha? Dokumenti. Dokument hamma joyida. Yili necha dedingiz? 88. Yangi texpasport. Ha, hammasi o'zimda. ГИБА bor. Ha, hamma o'zimda. Gazi nechta dedim? Gazi 3 ta bo'lgan, 90 ta. Torpedkadan, torpedkadan. 3 ta bo'lgan. Bozoringizni bersin aka. Yarim bering berdim. O'rtoqlar, mana shu yerda bu заводской da, заводской Hi-Fi bor. O'rta yili 14 midi? 14. Nechtalik motor bu? 60 talik. 60 talik mana motor ekan. Nima kamchilik bor aka mashinada? Yo'q, oladi minadi. Ramalar butunmi axir? Butun усиленный qilingan 2,5 million. Gazi nechta? Gazi 80 talik. Temir, ha? ГИБА lar bor. ГИБА lari bor. Hamma yo'q bor ekan mana xudo xolasa. Mana. Xo'p. Yana oldi video ham balandgina ekan, o'rtoqlar, ko'rishinglar mumkin. Holati yaxshi ekan xudo xolasa. Kamchilik yo'q aka. Kamchiligi yo'q. Akkumulyatorlargacha yangi yangi. Xo'p, o'rtoqlar, Tentlar ham. Tentlargacha ham bor ekan. Nechiga necha bu kuzov? 280 ga. Changandan 10 santi uzun ekan. 280 ga. 280 ga bo'yi. Biri 130, biri 40 bordir, ha, shunaqa. Nechi pul qilib beramiz aka, xudo xolasa? Nima kamchiligi bor aytganchilik hozir bunda? Kamchiligi yo'q. Faqat Motor qilmaydi, ходовой коробка. Motor yangi bo'lgan. Yangi bo'lgan. Noldan bo'lgan. O'zingiz minib yurgan O'zi mashina. minib yurgan mashina. Faqat оформить qilib olish kerak. Оформить bo'ldi. Ayting narxni aka, kelishtiring. Bo'ladigandan keyin. 6200 ga berib yuboramiz. 62. 6200 bersin, kelishtirib beramiz, a? 6200 ga berib yuboramiz. Aka, ishtir. Shuni 5 sanasi bermaymizmi? Yo'q, ishga bashida bermadik, 5,5 ga bermayman. 5,5 bermayapti. Ha. Bo'ldi. Demak, 6 u yoq bu yoq bitar ekan. Yetmay qolsachi bir 3000, 4000 puli bo'lsa 1-2 oy. Yo'q, bizga birovga uchastka oladigan, shunga zarurligi uchun sotyapmiz. Dehqonlar dars olib sotmayapsiz. Yo'q, o'zim minib yurgan mashinam bu. Yili nechi ekan? 2014. Telefon raqami 77lik. 77 290 290 79 79. 79 79. Ismingiz? Aslbek. Aslbek aka murojaat qilinglar. Mana tayyor hi-fi заводской narsa olib olinglar. Bozoringizni bersin aka. Rahmat. Aytgancha kraskasini so'ramabman men. Kraskasi bo'lgan, asfalt qilingan. Asfalt qilingan, Lekin udar kaltagi yo'q, o'zimizga bo'lgan. Ichlari pondan hamma yo'q o'zini holatida turibdi, prosta sirtiga Asfalt qilingan. sepilgan. Xo'p. Bozoringizni bersin aka. Xo'p.